Nesta ustozlar bo'lganlar, lekin bulardek ustoz o'zi hayotimda ko'rmadim. Ya'ni juda ham qanaqadir muxlis, qanaqadir xolis haqiqiy poddetka qiladigan, motivatsiya beradigan. Biz o'zbek tilini bilmasdik va O'zbekiston nimalikni ham umuman bilmasdik. Bu dunyoda qaysi tomonda bu joylashganini ham bilmasdik. Keyin biz asosiy arab tilidan o'rganish uchun bakalavriatda Jamia Milliya Islomiyada universitetda bakalavriat uchun o'qiyotgandik til bo'yicha. Keyin bildikki o'zbek tili ham bor, fakultet o'rgatiladi. Imtihon topshirdik, nom chiqdi. Shunday. Unaqa bizga qiziq yo'q edi o'zbek tilida. Shunday o'rganamiz deb, lekin baribir chunki Imom Buxoriyning tug'ilgan joyi, Imom Termiziy, Ibn Sina, Farabiy, Xorazmiy, hamma endi Zohiruddin Muhammad Bobur baribir chunki madrasada o'qigandim. Bular bo'yicha ancha shuncha bor edi. Lekin darsda u yerda qatnashayotgan paytda ustozim boshqacha bizni O'zbekistonni ko'rsatdilar. Chiroyli qilib ko'rsatdilar. Tarixiy tomondan, boshqa chiroyli tomondan, hamma tomonlama boshqacha bizga qanaqadir qavmaq bu narsa berdi. Ha, va keyin o'sha payt 2014-2015 edi. 10 yil bo'lyapti. O'sha payt talaba edim. O'sha paytdan ustozimning tanishlari kelganda nomer berardilar. Mana bu shogirdim, yaxshi shogirdim, yordam beradi deb, yordam shunaqa bemorlar yoki kimdir yaqin tanishlar kelganda shunday yordam berib turardim. U paytda unaqa zo'rga gapirardim, juda ham qiynalib gapirardim, lekin sekin-sekin o'zbekni ko'rsam yoniga yugurib borardim. Chunki o'zbek tilini biladigan bu yerda yo'q edi u paytda. Shunaqa sekin-sekin ustozimning marhamat bilan va har doim bizga poddetka qilib turganda va shuncha Xudoga shukr 2018 O'zbekistonga borib va o'zimning oldin eski firmani ochib, u firmani necha yil yurg'izdik. Keyin o'zimning yangi firma Afzal Healthcare nomidan ochdik va mana buni 4 yillik nishonlayapmiz va bu munosabat bilan ustozimni agar chaqirmasam, u xato bo'lardi, uyat bo'lardi. Menimcha shunday shogirdlarim nasibimda edilar. Juda chiroyli gap gapirgan. Nasibingda shunday shogirdlar. Mening nasibimda shunday shogirdlar juda ko'p ishlayaptilar. Bular bemorliklarni, nafaqat bemorliklarni yordam beryaptilar, balki bular yangi aloqalari ham juda ko'p rivojlanyaptilar. Aloqalarni chunki munosabatlar ham juda yaxshi Hindiston O'zbekiston o'rtasida. To shunday munosabatlarda yoki aloqalarda bular juda ko'p yordam beryaptilar. Meningcha shunday shogirdlar har ustozlarda bo'lish kerak. Albatta bular baxtli shogirdlarim biz uchun juda ko'p yordam beradi. Kasalliklarni Hindiston O'zbekiston o'rtasida aloqalar shu payt juda yaxshi. Sabab shuki talabalarim ham juda ko'p ishlayaptilar. Kasalliklarni chaqaryapti. Bizda eng asosiy narsalar yoki meditsiyada yangi वो instruments को क्या कह सकते हैं Jihozlar. हाँ जहाज yangi jihozlar juda rivojlangan. Shu yo'lda bu talabalarim ko'p. Men ustozim bo'yicha ozgina qisqacha ma'lumot aytib berib, bular prezident Shavkat Mirziyoyev hurmatli janoblar bo'yicha kitob yozganlar va mukofot olganlar prezident tomonidan, Shavkat Mirziyoyev tomonidan. Va yaqinda Samarqandda xalqaro konferensiyada hurmatli janob Narendra Modilar ham bosh vazir qatnashgan paytda bular ham qatnashganlar va Shavkat Mirziyoyev janoblar bilan diydor nasib qilganlar, bular ko'rishganlar va hozirgi kunda o'zbek xalqiga bular sababdan eng katta qo'moq, eng katta yordam kim bu sohada ishlayotgan bo'lsa, kim bo'lishdan qat'iy nazar, kim bo'lsa ham, kim shug'ullanayotgan bo'lsa, qaysi klinikada bularning shogirdlari. Hamma bularning shogirdlari. Bular bo'lmaganda biz bo'lmasdik.
agar bular o'zbek tilini bizga o'rgatmagan, chunki yagona universitet Jamia Milliya Islomiya Delhida joylashgan. Bu yerda yagona, boshqa joyda yo'q o'zbek tilini. Biz bo'lmasa bilmaganimda biz ham bilmasdik. Shuning uchun har doim ustozimga alohida minnatdorchilik bildiraman va har bir o'zbek bularga minnatdorchilik bildirishi kerak. Chunki ketadi. O'zbek tilini sizga o'rgatgan ustozingizga rahmat. To'ppa-to'g'ri. To'ppa-to'g'ri. Fat bilan 4 yillik nishonlayapmiz. Shunga qatnashish uchun, kelgani uchun hammaga alohida tashakkur, minnatdorchilik bildiraman. С большим уважением вас всех поздравляю с этим днем. Желаю еще больше успехов в нашей работе, нашей тяжелой, но с большой буквы очень-очень полезной работы, которая помогает людям, это не всем. И раз вы столько уже работаете вместе, и все помогаете людям, и все хорошее делаете, я думаю, что это никогда не будет оставаться без ответа. Дай Бог нам расти, чтобы Бог хранил нас, чтобы Аллах хранил от плохих глаз и всего плохого. Я очень вас люблю всех, каждого по особенности уважаю. Вы не только моя работа, вы моя семья. Masalan, judayam hammalar hurmat qilaman, yaxshi ko'raman. Yanayam Alloh qo'llab-quvvatlab, barakat ila, yaxshiliklar bilan to'ldirsa, mahbub afzal sog'-salomat bo'lsinlar. So'rab kelgan patsientlar hammasini dardiga Alloh shifo bersin. Sog' bo'linglar. Afzal Healthcare oilasining 4 yoshga to'lgani munosabati bilan barcha oilamiz bilan birgalikda mana shu yig'ilib, Mahbub Afzal boshchiligidagi guruhimiz yig'ilib turibmiz. Va ushbu muvaffaqiyatli kun bilan avvalo kompaniyamizda bosh asoschisi muhtaram Mahbub Afzalga shaxsan o'zim nomimdan, oila a'zolarimiz nomidan va barcha mana shu Afzal Healthcare oilasi nomidan shaxsiy minnatdorchiligimizni bildiramiz. Ilohim tanlari sog' bo'lsin, ilohim oilalari tinch bo'lsin. O'g'illari ham o'zlaridek vatan uchun, xalq uchun, musulmon ummati uchun xizmat qiladigan ajoyib inson bo'lsinlar. So congratulations once again about this milestone which we have achieved so far, and many more years for Afzal Healthcare and the team. Lots of success is waiting for us down the line. We just need to walk step by step, and yes, the God has blessed us. Allah has blessed us with so much of the things we need to be thankful to, and I would like to extend my special greetings to the vision which is behind the success and behind Afzal Healthcare, Dr. Mahbub Afzal. Thank you so much for on behalf of Afzal Healthcare and for me as well, for accepting me in your team and for supporting us throughout the journey and being with us through all the highs and lows of the life. So thank you so much. Меня зовут Рабиул Ислам. Я очень рад, что получил возможность работать в компании Afzal Healthcare. Я сотрудничаю с Afzal Healthcare уже давно. Для меня Afzal Healthcare это не просто компания, а настоящая семья. Спасибо. Afzal Healthcare oilasini kuzatib turgan hammaga assalomu alaykum. Men mana shu jamoada faoliyat olib borayotganimda insonlarga eng og'ir kunlarda yordam berishda xizmat qilayotganimdan juda ham xursandman. Buning uchun Mahbub Afzalga, Afzal Healthcare kompaniyasiga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Ilohim shu Hindistonga davolanish uchun borayotgan hamma bemorlarga Alloh shifo bersin, ishlarimiz rivojini bersin. Rahmat. When I start working with Mahbub Afzal, that time I'm nothing. Like start working like earlier I was studying. Now then he gave me opportunity to start work. That time I'm fresher, I'm nothing. I don't have any experience. Then I work with him. He teach me lots of things, how to do work, how to convince the patient, how to manage the team, how to do everything. So I thanks him a lot for everything. Thank you so much. There is a Rabiul Bhai and they give me support and advise how to deal with patient, how to explain the patient, and then I started and they helped me a lot, and after that I am very helpful. I am grateful to join, and they always support me, and I am very grateful for this. Everyone is my like a family member, all brothers like Rashid, Haider, Shagil, all Dasan Bhai, Bakar Bhai, everyone is very close to me. Like first time I had a friend, Bakar Bhai, like everyone, they became my family member. Like whenever I got stuck, I called them. Like not my family, not my own family member, but I called them.
to recover my problem, to solve my problem, everything. Like they became my closest family member ever. Thank you so much for these opportunities. Healthcare kompaniyasini direktori va har bir jamoasiga kattakon rahmat aytaman va shu kun bilan tabriklayman. Bunaqa kuninglar ko'p bo'lsin. Qilayotgan ishlaringlar, qilayotgan beg'araz xizmatinglar insonlarning eng og'ir kunida yonida turib, ham ruhiy ham yonida turib yordam berayotganinglarga Alloh sizlarni har doim panohida asrasin. I wish you good luck in your next future, and I really wondered that our team is great, and I wish that inshallah in the next future gathering more team members. Now is maybe 6 years already. First of all, thank you so much Mehboob bhai, and thanks a lot. I'm very grateful to you with work, Afzal Healthcare team. Thank you so much. तो मुझे ऐसा लगता है कि मैं सही कंपनी में काम कर रहा हूँ और कोशिश रहेगा इंशाल्लाह आगे भी इसको कंटिन्यू रखूँगा और ग्रो करने का मौका मिल रहा है यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें हैं. थैंक यू. It is the Mehboob Afzal who has completed 10-15 years in this sector. He has given everything. So not only he has cared about the team, he has cared about the patient, doctors, each and every person. So I always talk to him about whatever the relationship with Uzbek partners or friends. First he started with patient relation. So first relation was patient and coordinator. Then he became friend, and then became family friend. If I talk about you, if I talk about Aziz or any other person in Uzbekistan, so his relation starting point was patient and coordinator relation. So it's his nature that help him grow big and make a big team like this, and so loyal team. So the asset of him is the loyalty that team brings to the company, and overall the company is growing way more than expected, and the competitor of him is always afraid of him, because his nature and his relation is always go far beyond his business. He always talk about relation, not about business or money. I got a lot of problem in my hometown. I couldn't repeat this English especially. From coming here, they a lot of times will help me all times. Working with patients, working to hospitals, especially by you are all team members are like working in a families like. So thank you Mehboob bhai also. We are all times with you. Because of that you are very kind boy. All times you want to help patients. Biz Uzbek tilini bilmasdik va O'zbekiston nimalikni ham umuman bilmasdik. Bu dunyoda qaysi tomonda bu joylashganini ham bilmasdik. Keyin biz asosiy arab tilini o'rganish uchun bakalavriatda Jamia Milliya Islomiyada universitetda bakalavriat uchun o'qiyotgan til bo'yicha. Darsda u yerda qatnashayotgan paytda ustozim boshqacha bizni O'zbekistonni ko'rsatdilar. Chiroyli qilib ko'rsatdilar. Tarixiy tomondan, boshqa chiroyli tomondan, hamma tomonlama boshqacha bizga qanaqadir qavmaq bu narsa berdi. Meningcha shunday shogirdlar har ustozlarda bo'lish kerak. Albatta bular baxtli shogirdlarim biz uchun juda ko'p yordam beradi. Kasalliklarni va keyingi yil xudo xolasa komandamizni yana kengaytirgan holda birgalikda biz hozir qanaqadir niyat qildik 5-yil butun komanda bilan O'zbekistonda birgalikda xudo xolasa nishonlaymiz.